kobulda yuz bergan hujumning yangi qirralari paydo bo'lmoqda ishonchli e manbaning bbcga aytishicha ushbu hujumda 14 to'rt kishi qurbon bo'lgan o bu qurbon bo'lganlar esa shu uh, sobiq qoralovchi idorasi va hozir uh, tolibon nazorati ostida tolibon rahbari farmonlarini taqib qiluvchi idora xodimlari bo'lgan albattaki bu shaxslar oldin vazifalanilgan bo'lib va bo hozir ham ish olib bormoqda lekin bundan oldin tolibonning kobuldagi polis idorasi su'chisi xolid zatron bu hujumda bir ayol dohil olti kishi qurbon bo'lganini aytib o'n uch kishi yaralanganini ma'lum qilgandi lekin bu hujum borasida tolibon ortiqcha ma'lumot bermadi lekin hujum mas'uliyatini mana endi doyish guruhi o'z zimmasiga olgan va bu hujumda esa ko'plab shu idoraning xodimlari qurbon bo'lganini iddao qilgan albattaki mana tolibon qudratga kelgandan keyin so'nggi vaqtlarda mana shunday hujumlar talafoti sonini kamaytirib ko'rsatishga harakat qilmoqda bundan oldin ham kobulning ba'zi bir hududlarida yuz bergan shunga o'xshash hujumlar mas'uliyatini doyish guruhi o'z zimmasiga olgandi holbuki tolibon doyishning shu faoliyati afg'onistonda keskin kamayib ketib hatto ularning faoliyati sifr bo'lganini iddao qilgandi